Belayın mı? Gelesin. Gelesin. Gelin zor işte. Ha belayın yıkıldı. Ne kimse kalmıyor. Ya tıka koyma bu dedi. Xo'p, bismillahirrohmanirrohim. Qaytadan kirdik. Wi-Fi yaxshi ishlamayapti. Hozir Belayim bilan kirdik. Rahmat. Xullas Qo'qondamiz, birodarlarimiz bilan, futbol komandamiz bilan Qo'qondamiz. O'zbekiston futbolini tarixi Qo'qonga bog'liq. Ko'pchilik biladi buni. Tarixiy 1912 yilda o'sha bizni Qo'qon shahrimizni, Qo'qon diyorini ajdodlarimiz futbol o'yinini tashkillashtirishgan. Dastlab shu Qo'qondan futbolga ilk bizni millatimizdan namoyandalar chiqqan. O'sha uzun-uzun shortilar bilan, soqollar bilan o'ynaganlari to'g'risida ba'zi rasmlar, ba'zi xabarlar bor. Keyin 64 yilda bo'lsa kerak rasmiy futbol komandasi tuzilgan. Hozirgi kunda ham 19-12 Qo'qon nomi bilan futbol komandasi bor. Futbolga e'tibor juda yaxshi ekan. Futbolga juda yaxshi harakat bor, ko'rinib turibdi. Shavkat Hoji degan biz birodarimizni futbol kompleksi, futboldan tashqari tennis, badminton, Ahmadxon aka degan. Ahmadxon. Nomida shunaqa kompleks bor ekan. Yopiq zalda o'ynadik. Bizni bolalarimiz ham futbolda yaxshi deb aytamiz. Biz unaqa mubolag'a gapirmaymiz. O'yinchilarimiz yaxshi. Aytganimizdek yaxshi. Xullas sudya ulardan bo'ldi. 5-5 bo'ldi xullas. Yaxshi bo'ldi ham chiroyli madaniyatli o'yin, bir-birini hurmat qilish, jo'sqi o'yin bor, lekin qonunbuzarlik yo'q, chiroyli o'yin bo'ldi. Futbolda tarixi to'g'risida biroz to'xtaldim. Wikipediyada 19-12 Qo'qon deb yozsangiz, juda katta ma'lumotlar chiqadi. Ko'p bo'lmasa ham bor ma'lumot. Ya'ni O'zbekistonda futbolni ilk bosqichi Qo'qon bilan bog'liq. Bu bilan Qo'qon xalqi har doim faxrlanishlikka haqqi bor. Keyin rivojlanib, sekin-sekin, asta-asta boshqa komandalar tuzilgan. Undan tashqari safar jarayonida biz ko'p savollar juda ko'payib ketyapti. Menda imkoniyatim bo'lmaganligi uchun imkon topdi deganda sizlar bilan bog'lanyapmiz. Bizni biroz uzilib qolganlik paytlarimiz uchun ma'zur ko'rasizlar. Savollar ko'p. Bir savol kepti, o'sha savolga to'xtalsak hozir. U savol dolzarb savollardan haqiqatda. Biz e'tiqod masalalarida, fiqh masalalarida qo'ldan kelgancha musulmonlarimiz, ahli ilmlarimiz o'rtasida yoki Facebook ijtimoiy tarmoq ichida to'polon janjal tortishuvlar bor, lekin xalqning ehtiyoji umuman dinga, islomga juda katta. Oddiy elementar narsani bilmaydigan odam ko'p. Biz talashayotibmiz, Allohu fis samo nima degani, istavo alal arsh deb janjallashayotibmiz, lekin xalq hali la ilaha illallohni to'la tushunmaydi. Tahoratni qanday qilishni bilmaydi. G'uslning farzlarini nimaligini bilmaydi. O'tgan safar aytdim, bir ayol savol beryapti. Er-xotin munosabatlaridan keyin boshni yuvish shartmi? Mahs tortib qo'ysak bo'ladimi? Deyapti. Oddiy narsa. Farzi ayin bo'lgan narsalardan. Har bir inson bilishi kerak, amal qilishi kerak bo'lgan narsalardan. Kecha mana sauna haqida biroz gapirganda odamlar savol beryapti. Sauna odoblari ham bor musulmonlarda, shuni gapiring. Haqiqatda hammom masalalarida payg'ambar alayhissalotu vassalom avrat masalalarini alohida aytganlar. An-nadziru wal manzur la'anahulloh. Allohning la'nati bo'ladi nozirga ham manzurga ham. Nozir avratini ochgan odam, manzur avratga tikilgan odam. Nozir tikilgan, manzur avratini ochgan odam. Avrat nima?
erkak kishini kindigi avrat emas, tizzasi avrat. Tizza bilan kindigini orasini bekitish kerak. U erkaklarku deyilmaydi. Erkak kishidan ham berkitiladi. Ayollar hatto ayollarku bu deb ayollar ham bir-biriga ya'ni umumiy hammomlarda bir-biriga avratlarini ko'rsatishga haqqi yo'q. Juda xunuk holat. Haligi manikyur pedikyur deb yozib qo'yadigan joylarda turli xizmat takliflari qilishar ekan, shunda boshqaning avratiga nazar solishlik uchun taqdimotlar, ya'ni ish xizmati taqdim qilishar ekan. Mutlaq harom. Shariat harom qilgan. Alloh subhanahu va taolo harom qilgan birovni avratiga tikilishni, birovni avratini ochib yurishligini. Elementar narsa, asli shar'iy nuqtai nazardan qarasangiz oddiy narsa. Lekin shuni bilmaymiz, ko'pchilik bilmaydi. Bugungi hozirgi muhim savollardan bittasi, bir ayol kishi yozibdi. Nikohsiz homilador bo'lib qolgan, bola qorinda turibdi. Endi shuni nikohlab olsak, bola valati zina bo'lmaydimi, deyapti. Savolni qarang. Bu savolni, bu nodir savol emas, ko'p bunaqa savol. Ha, hech narsa qilmaydi, nikohlab olgin, bo'ldi. Ungacha xohlagan zinosini qiladi, xohlagan ishini qiladi. Bola bo'lib qolgandan keyin endi nikoh bilan tug'ilish kerak, nikohli tug'ilish kerak. Deydi, bolani nima valati zino degan nomdan asrab qolishlik uchun harakat qilishadi. Shunaqa bo'ladimi, deydi. Bu nima degani bu? Haligi avvalam aytganmiz. Tuyaga nimaga bo'yning qiyshiq desa, o'zi qatim to'g'ri degan. Tuyaning to'g'ri joyi yo'q o'zi. Bu savollar ham to'g'ri joyi yo'q. O'zi qiyshiq boshidan. Buni to'g'rilashlikka juda qiyin. Buni aytsangiz, ha shunaqa bo'ladi desangiz, zinoni qilib yuraveradi, keyin nikohlab olsak bo'laveradi deydi. Bola bo'lib qolsa. Unaqa emas. Zino shariat harom qilgan narsalardan. Alloh taolo zino qilmanglar demagan. Zinoga yaqinlashmanglar degan. Vala taqrabu zina degan. Zinoga yaqinlashmanglar degan. Bundan nima kelib chiqadi? Zinoga olib boradigan har qanday vositalar, har qanday vasilalarni haromligi kelib chiqadi. Nima bilan harom sodir bo'lsa, u ham harom bo'ladi. Mana nazar tikilishlik bilan zino boshlanadi. Gaplashishlik bilan zino boshlanadi. Yakka qolishlik bilan zino boshlanadi. Shu hammasi zinoning davofi'lari, ya'ni davoiylari, chaqiruvchilari. Ular orqali payg'ambar alayhissalotu vasallam aytganlar, ko'z nazar soladi, qo'l ushlaydi, oyoq boradi, qalb ishtaho qiladi, keyin jinsiy a'zo o'sha zinoni isbotlaydi deganlar. O'sha oxirgi zino turiga jazo qo'llanilgan. Bu harom mutlaq. Qur'oni Karimda zino asosan qatl bilan yonma-yon keladi. Rahmon bandalarini Alloh subhanahu va taolo maqtaganda, aytadiki, "Vala yaqtuluna nafsal lati harramallohu illa bil haqqi vala yaznun" deydi. Ular shunday zotlarki, haqiqiy Rahmonning suyukli bandalari shunday zotlarki, nohaq odam o'ldirmaydilar va zino qilmaydilar. Zino bilan qatl yonma-yon zikr qilinyapti. Nimaga? Zinoning orqasidan o'lim, qatl, bir-birini o'ldirishlik yuzaga chiqadi. Jinoyat ishlari bo'yicha shug'ullanadigan odamlar bilan gaplashingda statistikani olingda. Qotillik jinoyatlarining 80-90% zino orqasidan kelib chiqadi. Zino qiladi, ushlab oladi, poylaydi, borib o'ldiradi. Demak, Qur'oni Karimning ilohiy xitobi, hikmati shu joyda. Kalimalarning yonma-yon kelishligida ham hikmat bor. Vala yaqtuluna nafsal lati harramallohu illa bil haqq. Alloh taolo nohaqdan odam o'ldirmaydigan insonlarni maqtayaptida va vala yaznun deyapti. Buni orasini qanday bog'laysiz agar ilohiy ta'limotni bilmasangiz? Odam o'ldirmaydilar-da, zino qilmaydilar deyapti. Demak, bular yonma-yon. Inson buni hayotda ko'rsa, statistikalarni o'qisa, hayotiy tajribalarga qarasa, zino qatlga chaqiradi. Musulmonlar buni zino deydi, xiyonat deydi, boshqa millatlar buni oqlamaydi. Ular ham ma'naviy jinoyat deydi, axloqsizlik deydi, xiyonat qilganligi uchun o'limga harakat qiladi, o'ldiradi.
Endi zinodan bola bo'lib qoldi. Avvalo buni fiqhi tomonlariga qidirib, fatvo qidirishlikdan oldin o'sha bolalarni, o'sha ayollarni, o'sha qizlarni tarbiya qilish kerak. Zinoning harom ekanligini, buni orqasida qatl yotganligini, yana qatlning bir ko'rinishi bor. Zinodan bola bo'lib qolsa, zino odatda hammaga e'lon qilinmaydi-yu. Zinoni berkitib qilinadi. Chunki zinokorlar nomard odamlar bo'ladi. O'zining nafsini qondirib qochadi. Hech kim bilmasin, kechqurun boradi, zinoni qiladi, hech kim yo'q joyga olib boradi, zinoni qiladi, qochadi. Nikohga uringanlar haqiqiy rijollar, haqiqiy erkaklar nikohga urinadi. Chunki nikoh ommatan e'lon qilinadi. Men falonchini oldim deyiladi. U menga tegishli deyiladi. Uni har qanday muammolari mening zimmamda deydi. Bu erkakning ishi bu. Zimmasiga oladi, meni mas'uliyatimdagi ayol bu deydi. Kasal bo'lsa boqaman deydi. Och qolsa qonun to'ydiraman, kiyim, joy ta'minlayman deydi. Zinodachi nafsini qondiradi, qochadi. Nomard, erkak bo'lmagan pastkash insonlarning ishi zino. Endi zinodan bola bo'lib qoldi. Endi u ikkala kelishib bu ishni qilgan odamlar boladan qutulishga harakat qilishadi. Bolani oldir deydi, oldirmasang undoq qilaman deydi, anunisi piyozi suvini qaynatib ichadi, yoki nargi dorini olib ichadi, bolani o'ldiradi. Oyat yana isbot topyapti. Zinoni orqasidan bola o'ldirish kelib chiqyapti. Arablar jahiliyat davrida qiz bolalar tug'ilsa ko'pishgan desa, bir seskanib, voy juda jahil bo'lgan ekan odamlar deydi. Ha, sen abort qilyapganingda arab jahildan nima farqing bor seni? Tirik bolani o'ldiryapsan. Arab jahili u jahiliyatda qolgani yo'q, sen ham o'sha jahil bilan bir qilsan. Sen ham zino qilding, sen ham harom ish qilding. Mayli, undan tashqari halol nikohidagi odamlar 4 oylik, 5 oylik bolasini abort qildiryapti. Shariat nuqtai nazardan so'ramaydi. Nima emish? Figurasi buzilarmish. Nima emish? Boqolmasmish. Bilmaydiki u bola tug'ilib asli seni boqadi u. Alloh taolo unga rizq beradi, sen hech narsaga yaramay qolgan paytingda u bola seni boqadi aslida. Rizq Allohni o'zidan. Rizqni men topyapman deyish Qorunni gapi. Qorun bu Fir'avnni moliyaviy vaziri bo'lgan. Puli moli davlati juda ko'p ko'payib ketganidan bu Bani Isroil qavmidan bo'lgan, Musa alayhissalomning qavmidan, lekin Fir'avnga xizmat qilgan, puldor odam bo'lgan. Pul burniga qurut tushirgan uni. Musoni ham bir tinga olmay qo'ygan. Muso alayhissalom zakotingni ber desa, yo buni men buni o'zim topdim degan, o'zim meni rizqim, men ilm bilan topdim buni degan. Ximiyani bilgan, tillani qanaqa qilib ajratib olishni bilgan, shundan boy bo'lgan. Asli Alloh taolo unga boylikni berib, uni sinab turibdi. Bu Qorunni gapi, men topdim meni ishim deb. Yo'q. Sizga berilgan boylik imtihon bu, Alloh subhanahu va taoloning imtihoni. Avvalam ko'p aytganmiz, har doim takrorda foyda bor. Rizq Allohdan beriladi. Boylik Allohdan beriladi. Sendan harakat, mendan barakat degan maqol boylikka tegishlik emas. Agar boylikka tegishli bo'lganda edi, hozirgi kundagi harakat qilayotgan, shunaqangi mehnat qilayotgan odamlar borki, ular tillo taxta o'tirish kerak edi. Solihlarning bir maqoli bor. Agar mehnatning evaziga, harakatning evaziga rizq berilganda edi, eshak tillo taxta o'tirgan bo'lardi. Eng ko'p harakatni eshak qiladi. Lekin eshakdek ishlab hayoti eshakdek o'tib ketadi. Nimaga? Rizq Allohning imtihoni bilan keladi. Ba'zi odamlar millioner yoki milliarder bo'lib tug'iladi. Otasi milliarder, tog'asi milliarder, o'layotganda unga vasiyat qiladi. Tug'ildi, milliarder bo'ldi. Nima harakat qildi u? Hech narsa harakat qilgani yo'q. Tug'ildi, tug'ilganda ham o'zi xohlab falonchi meni onam bo'lsin, pistonchi otam bo'lsin deb qayerdadir ariza yozgani yo'q u. O'zi tug'ildi. Qani harakat? Qani maqol tushayotgani? Tushmaydi u. Shunday maqol aytingki, tushsin, hamma narsaga tushsin u. Sendan harakat, mendan barakat. Bu maqolni, yana undan tashqari yana bir narsani aytib ketish kerak. Bu maqolni rizq Allohdan degan gapning o'zi bilan yotaverishlikka buyurmagan shariat.
Alloh taolo va ida qudiyatis solatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah degan. Agar qachonki namozni ado qilsanglar, yer yuziga tarqalinglar degan. Uyga borib o'tiraveringlar, yotaveringlar demagan. Tarqalinglar degan. Wabtagu min fadlillah. Fadldan murod rizq. Allohning rizqini talab qilinglar, qidiringlar. Halolga intilinglar degan. Shariat duo bilan, e'tiqod bilan amalni yonma-yon zikr qiladi. Man topdim, man qildim deyishlikdan qutqaradi. Bu Alloh beradi rizq, harakat mandan deydi. Men harakat qilishim kerak deydi. Masjidda o'tirib olib zikr qilib turibmiz, Allohga tavakkul qilganmiz degan odamlarni Hazrati Umar o'zlarini mashhur darralar bilan urib haydaganlar masjiddan. Chiqlaring deb. Harakat qilib rizq toplaring, osmondan tushmaydi deganlar. Bu islom aqidasi. O'shaning uchun men topdim, men qilyapman, meni ishim deyish noto'g'ri. Bolamni boqolmay qolaman, bolam ko'payib ketyapti, unga rizq berolmay qolayman deyishlik buzuq aqida. Xoshiyata imlaq, Qur'oni Karimda shunaqa keladi. Ya'ni farzand boqa olish olmaslikdan, farzandning rizqini yetkaza olmaslikdan xavotir qilib bolasini o'ldirgan. Arablarda shu ikkinchi toifa ham bor bola o'ldirishlikda. Boqolmay qolaman deb. Hozir bu jahiliyat yo'qmi? Bor. Uchtadan keyin bo'ldi deyishyapti. Tug'maydi. To'rttada doktorga borsak to'polon qovuryapti. Oila kodeksida oilada nechta farzand ko'rishlik masalasini er-xotin hal qiladi. Tashqaridan hech kimning daxl qilishga haqqi yo'q. Buni bilib qo'yishimiz kerak biz musulmonlar. Uchta ko'rgandan keyin bo'ldi, to'rtta ko'rgandan keyin spiral qo'y, undoq qil, bundoq qil. Nima haqqi bor? Kimni aralashga haqqi bor? 10 ta bo'lsa o'rni boshqa. Albatta, ayolni o'sha reproduktiv salomatlik degan narsa bor. Uni yaxshi qilish kerak, yaxshi vitaminlarni berish kerak, gemoglobinini berish kerak, uni hamma jihatlariga qarash kerak, lekin farzdan tug'ishlik imkoniyati bo'lgandan keyin tug'ish kerak. 4 oylik bolani olishlik harom, odam o'ldirish bilan bir xil. Jon kirdi bolaga. Bu savolni bergan profil hozir esimda yo'q, uni savolga qaramadim, shunga javob berishim kerak edi. Payg'ambar alayhisalotu vassalomda vallohu alam Buxoriyda rivoyat bor, al valadu lil firosh deganlar. Bola to'shakka nisbat beriladi. Bu meros, islomda meros masalalari bor, vasiyat masalalari bor, nasab masalalari bor, bir qancha masalalar bor otani tayin qilishlik uchun. Bir erkak ayolidan farzand ko'rsa, farazan ayol zinokor bo'lgan taqdirda ham nikohli bo'lgan paytida bola tug'ilsa, bola eriga nisbat beriladi. Ba'zi ulamolarni qattiq olgan gaplarini ham aytib ketay. DNK masalasi bor hozirgi kunda. DNKda 24 ta funksiya bo'ladi. Hammasi to'g'ri kelish kerak, otaniki bilan bolaniki. 24 tadan bittasi to'g'ri kelmasa, buniki bo'lmaydi. DNK shunaqangi kodlangan. Kodovi sistema. Alloh subhanahu va taoloning inson kodini DNKga berkitgan. Bizning turishimiz, holatimiz, ko'zimiz hammasi DNKda kodlangan. O'sha DNK bolamizda bo'ladi. Fan aytadi buni. Endi shu joyda qiziq narsa bor. Payg'ambar alayhissalom al-valadu lil firosh deyaptilar. Nimaga? Nasab sobit bo'lish kerak. Bola tug'ildi, DNK qildingiz, boshqa odam chiqib qoldi. Bolani kimligi ma'lum emas otasini. DNKga ko'ra. Nima bo'ladi? To'polon bo'ladi, janjal bo'ladi, bolani otasi yo'q, nasab yo'q. Kim unga qiz berish ham muammo bo'lib qoladi. Nimaga? Singlisini olib qo'ygan bo'lishi mumkin degan to'polon janjal kim meros oladi? Mana shu narsalarni e'tibori bilan shariatning matni mana bu ilmdan ustun turadi. DNKga ko'ra ana bolani tashlab yuborish mumkin emas. Al-valadu lil firosh otaga nisbat beriladi, buniki deyiladi. Nimaga? Chunki DNK tekshiruvi natijasida jarayonida virus tushsa DNK o'zgarib ketishi mumkin. Ya'ni ilm adashishi mumkin va ilm adashishligini inkor qilmaydi. Kecha oq degan narsasini bugun qora deyishlikdan nomus qilmaydi. Ilmning jarayoni shu. Ilm moddani o'rganadi. Moddani o'rganadi, bor
fiziyologik moddiy funksiyalarni o'rganadi, shu funksiyaga ko'ra xulosa beradi. Ertaga funksiya o'zgarsa, xulosa o'zgaraveradi. 9-asrlarda Yevropaning katolik cherkovi yerni markaz degan. Yer atrofida hamma narsa aylanadi, yer sobit degan. Cherkov, cherkovning kardinallari bu narsalarga bosh hisoblangan. Kimda kim yer aylanadi desa, uni ichiga shayton kirib olibdi deb kitoblarini ustiga qo'yib yoqishgan. Galileyni o'ldirmoqchi bo'lishgan, Kopernikni osishgan. Chopishgan, xullas qanaqangi ilmli odam bo'lsa o'zlarining ichlarida tinch qo'yishmagan. Nimaga? Ular yo'q, yer quyosh atrofida aylanadi deganligi uchun. Aslida siyosiy bo'lgan bu urinishlar, chunki Kopernik, Galileylar asosan Beruniylardan ta'sirlangan odamlar. Ispaniya hozirgi kunda u paytlarda Andalusiya nomi bilan mashhur bo'lgan Ibn Rushdlar, Kindiylar, Hijozlar, bir qancha olimlarning madrasasidan ta'sirlangani uchun katolik cherkovi ularni xoin degan. Bizda Yevropada o'qib kelish faras faxri, Yevropada o'qiyapti, Fransiyada, Amerikada o'qiyapti deydi bizda. U paytda Andalusiyada o'qiyapti bizgilar, Dimashqda o'qishyapti, Iroqda davolanyapti deb maqtanishgan. Musulmonlar shunaqa taraqqiyotli odamlar bo'lgan. Bu Leonardo da Vinci'ni Maryamni suratini chizgani bor. Maryamni suratini cherkovga chizgan. Maryamning suratida, Maryamning kiyimini yoqasida La ilaha illalloh kalimasini chizgan. Cherkov boshqa din, Xudoni uchta deydigan toifani gapi. Uni naqsh deb o'ylagan u. Naqsh deb. La ilaha illalloh materialini Maryamning ustiga kiydirgan. Hozir buni nimaga bunaqa bo'lgan desa, Leonardo da Vinci paytida materialni eng sifatlisi Dimashqda tayyorlangan. Musulmonlar qilgan ya'ni. Musulmonlar uni o'sha o'zlarining e'tiqodlarini ifodasi La ilaha illallohni yozishgan. Eng go'zal materialni kiygizaman deb Maryam onamizni suratini chizaman deb La ilaha illalloh yozib qo'ygan. Ular tilni bilmagan taqdirda ham deydi. Demak, modda DNK masalasida gap yo'q. Ilm isbotlasa, haqiqatda bu buni otasi, bu buni bolasi deyish bor. Lekin mana bu Rossiyaning bir kanali bor. Uskovariyat. Shunda tuppa-tuzuk oilalar necha yildan beri yashayotgan, 3 ta farzandi bor, 4 ta, 5 ta farzandi bor, olib chiqishib, tasodifan DNK qildirishdi. 90% bolasi chiqmadi, o'ziniki chiqmadi. Ruslarda shunaqa. Payg'ambar alayhissalomning hadislari nima deydi? Nikohida bola sobit bo'ladi. Bola bo'lib qopti, zinodan tug'ildi. Asli jinoyat. Alloh shariatda harom qilgan zinokorlarga eng qattiq, eng og'ir jazoni belgilagan qiyomat kunidagi jahannamdagi eng sassiq xona zinokorlarniki bo'ladi. Dunyoda bu bir onlik lazzati uchun haromdan voz kechmagan bu odamlarga jahannamda eng sassiq xona beriladi. Eng sassiq xona. Zinokorlarga berilayotgan azob boshqalarni ulardan kelayotgan hid boshqa jahannamiylarni joniga tegadi ya'ni. Bu og'ir holat. Endi u zinoni yopishlik ma'nosida emas, zino qilding, Alloh baloyini bersin, qiladigan ishing rasvo ish. Lekin endi u qizni tashlab ketvormi endi, bo'ldi nikohingga ol. Bola valati zino, nikohlab qo'ysang halol bo'lib qol degan gap u zinoni halol qilmaydi u. Zinodan bo'lgan bola u. Lekin san al-valadu lil-firosh, bola senga nisbat beriladi, meros sandan oladi, seni noming beriladi. Bu narsalarga qarash kerak. Mavzuni uzaytirish niyatim yo'q edi, biroz uzaydi. Savol-javoblarga o'tmasak kerak. Qancha gaplashdik o'zi? Biz endi futbol komandada o'tiribmiz.
sizlarga bir ko'rsatib qo'yay bu birodarlarimizni. Bu Abdurahmon qori aka Qo'qonda juda katta peshvo imom zotlarini avlodlari ekanlar. Biz ijtimoiy tarmoqda tanishganmiz. Hayotda mana ko'rishib gaplashib turibmiz. İmamlik bu peşvalik Allah subhanahu wa ta'ala'nın insaniyetke birgen en katta mas'uliyetli ve şerefli vazifelerden hisoblanadi. İmam Allah subhanahu wa ta'ala'nın yaxshi soraladigan maqamlardan biri. Allah berişinin soraladigan maqamlardan biri. Rabbana hablana min azvacina ve zurriyatina kurrata a'yuni ve ce'alna lil muttaqina imama. Ey parvardigoro bizlarga juftlar va zurriyotlar ato qilgin. Heba qilgin. Va taqvodor zotlarga imom qilgin deb so'raladi. Imomlik, peshvolik, xalqni xizmati katta ish. Ya'ni imomlik bu kursiga o'tirib olib odamlarga buyruq qilish emas. Imomlik xalq xizmatidagi inson degani. Bu men Qo'qon millatiga, Qo'qon millat deyishimmi? Qo'qon xalqiga millat ma'nosida men islom ummatini aytayapman. Qo'qon xalqining qadimiy madaniyatni bugunga qadar olib kelishligiga guvohmiz hammamiz. Bu atrofda imomlarni hurmat qilish, imomlarga nisbatan e'tiborda bo'lish, ularning duosini olish, ularning yonida turib xalqni xizmatida yurish mavzusiga 90% odam labbay deb turadi. Lekin ba'zi o'zini shu joyga nisbat beradigan, mana bu men doim e'tibor qilib eslataman, bu fosiq, bid'atchi, hasadgo'y odamlarni eslatib qo'yish kerak. Erkin degan bola bor, o'zini qo'qonliman deydi. Qachon qarasangiz, imomlarni ustidan mag'zava og'daradi. Ko'ra olmaydi, hasad qiladi. Kechasi bilan uxlamasa kerak. Yana masjidga borib, imomlarning orqasidan namoz o'qiydi. Nima uchun namoz o'qiydi? Imomlarning xatosini topish uchun. O'tiradi, imomlarning Qo'qondagi bo'layotgan hodisalarni Said Islom nomidagi bitta troll, sharlatanga maqola qilib jo'natadi. Menimcha bular bitta. Bularni qilayotgan faoliyatlari mutlaq shar'iy istilohda bid'at hisoblanadi. Shariat harom qilgan, shariat qaytargan ahli sunna val jamoa bulardan o'zini bari qilgan faoliyat. Imomlik Alloh subhanahu va taoloning shiorlaridan. Qur'oni Karimda Tavba surasida Qul abillahi va ayatihi va rasulihi kuntum tastahzi'un degan. Alloh nimi? Uning oyatlarini mi? Uning rasulini mi masxara qilasizlar? La ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Uzr aytmalaring, endi iymondan keyin kofir bo'ldilaring degan. O'sha oyatning sababini imomlarga, qorilarga sakragan odamga nisbatan aytgan Alloh taolo. Qorilarning qorni katta bo'ladi, qorilar qo'rqoq bo'ladi. Sahobalarning qorilari ahli ilm degan. Peshvolari imomlari degan. Ularni obro'sini tushirishga uringan o'sha Abdulloh ibn Ubay ibn Salulni Alloh taolo kofir bo'lding deyapti. Bitta og'iz so'zi bilan imomga sakragani bilan. Shuning uchun millat ma'nosida biz Qo'qondan bo'lamizmi, Chustdan bo'lamizmi, Namangandanmi, Toshkentdanmi, Samarqanddanmi, Angliyadanmi, bu Yamandan bo'lamizmi, bitta millatimiz, musulmon millatimiz. Bizning vazifamiz imomlarimizni, peshvolarimizni hurmatini joyiga qo'yish. Abdurahmon qori akamizni ta'riflarida ko'payib ketgan gapimiz. Bu pahlavon bizni qishlog'imizni imomlaridan. O'zi imomlar bilan yurib ancha baraka topyapmiz o'zi. Bu kishi Adhamjon birodarimiz Jamolxon qori Qo'qondagi oldi yigitlardan, ballardan. Nima deydi? Balla deydimi? Shavkat hoja aka, yo'llarida Zafar hoja aka. Bu kishi ham tijoratchilarning imomlaridan. Bu yoqda endi bizni professional futbol komandamiz. Hujumchilar. Hujumchilar, hujumchi men bitta o'zim o'ynadim hujumda. Qolganlar hammasi menga to'p topshirib turishdi.
Xullas 5 5 bo'lib qoldi. Mayli, 5 5 ham bo'ladi. Do'stlik g'alaba qozondi. Alloh taolo barchalarimizni hidoyatda bar davom qilsin. Yana keyingi suhbatlarimizda savol-javob mavzulari, keyin shiyalar to'g'risida, tarix to'g'risida gaplashmoqchi edik. Alloh nasib qilsa ularni ham gaplashamiz. Ajratgan vaqtingizlarga Haq taolo o'zi ajr mukofot bersin. Sizlar bilan suhbatlashib xursand bo'ldik. Haq taolo barchalarimizni o'zini hidoyatida bar davom qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va astagfiruk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.